Hoş, nima karomat ko'rsatasiz? Akajon, ishonch kredit savdo do'konlarimizdan oldindan to'lov bilan xarid qiling va yangi aksiyamizda ishtirok eting. Ibi. Oylik to'lov 200 ming na tilingiz? Bemagan gap. Ne panika qilmang, bor gap ana. Ibi. Mebel oyiga 300 ming da? Aka, eng zo'ri bunda yotsa ham bo'ladi. Yotdik. Ketdik. Bo'lmasa. Eng asosiysi aksiya g'oliblari qimmatbaho sovg'alar va 16 ming yuz avtomobilni oladi. Yo'q, jolidan aka. Aka, buni minsa ham bo'ladi. Amindik. Aka, ketdik. Peshanangizdan shallop to'pardimi karantinda ukajon? Atajonam. Ishonch kredit savdo. Ishonmaganingizga qo'ymaymiz. Qadrli mijoz, aksiya 2020 yil 31 dekabrgacha davom etadi. Muzdakla bo'ldim akajon. Agar o'zingizga kerakli mahsulotlar ishonch do'konlaridan xarid qilsangiz, oyiga 1 million 100 mingga uylansa ham bo'ladi. Oh, yana uylansammi kan? Uylaning. Ketdik. Qayerga? Ishonchga.